Nima bu? Shalvarim kir bo'lgan, yuvib bering. O'zing yuvormisan? Onam quvdingiz-ku, onam yuvib beribdilar. Endi o'zingiz yuvasiz. Uni yangamga. Qaramang. Nima qilayman buni? Tikib berasiz buni. O'zing qo'lingga ku. Tik. Onam tikib beribdilar doim. Onam quvdingiz-ku, tikib berasiz endi buni. Xotin olib kelmasam bo'lmaydi bu. Boshimga chiqadi bu. Xotin, yur uyga ketdik. Bormayman. Ha, qo'y qani, xafa bo'lma qani. Bir marta bo'ldi-da endi. Bo'ldi-da. Bu narsani avval ana qizlar yozmasdan oldin o'ylash kerakdi. Tushundingiz? Bormayman. Bacham, onang kelmayman deyapti. Dada, hay quruq o'zingizni ko'tarib so'lpillab borgansizda, ura. Ayol kishi romantika qilib borish kerak-da. Siz xafa qilgansiz onamni. Bir romantika qilib gul olib boring onama. Keyin keladilar. Gul olib olsam kelan. Ha? Xotin. Ha, kechir, hay, man, gul. Ketdik uyga yur. Bormayman. Bacham, onang gul ham rozi bo'lmadi. Yana bitta oxirgi yo'li bor dada. Qanaqa? Onam pitsani yaxshi ko'radi. Pitsa olib borsangiz keladilar u yerga. Endi qanaqa pitsani yaxshi ko'radi? Men qayerdan bilaman man? Onam Bellissimo pitsani yaxshi ko'radilar. Endi hozir men Bellissimoga borib kelaymi? Shuncha joyga? Oy yo'q, mana Bellissimoni ilovasidan zakaz qilamiz. 35 minut ichida olib keladilar. Undan tashqari Bellissimo pitsa ilovasida yangi foydalanuvchilar uchun 70 ming so'mdan boshlab birinchi buyurtma uchun 30 ming so'm chegirma beriladi. Elvira, Elvira, canım Elvira, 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 hanım Elvira. Xotin, sen yoqtirgan Bellissimoni olib keldim. Qara. Ana, Bellissimo olib keldim. Endi ketamizmi? Yo'q, hozir ochma. Hozir ochib uyda ochib yegaylik. Hozir yegasim kelib Hozir dadasi. ochma, uyda yegaylik, yur. Ha, olib ketamiz birga uyda choy bilan. Yuring, yuring. Dadasi, man nima yaxshi ko'rishimni bilasiz-a? Qani unichi? Yumshoq joylar senga qoldi-da. Shunga. Yana aldadingiz-a mani? Ay, zo'r ekanda, shunga ozgina yedim. Dada! Sizga yangiligim bor. Uni yangamga yana nima boshladi bu? Dada, men endi o'zimga yarashadigan yangi kasb topdim. Qanaqa kasb? Ko'rsataymi? Ko'rsat qani. Qarang. Uni yangamga. Hamsoya, tez uyimga keling. Hozir o'lim bo'ladi uyimda. Yaxshimisiz? Nima gap? Bu kim? Zokir-ku o'g'lim. Zokir? Zokir. Yana nimani boshladi bu? Ko'rasizmi? Nimani boshlaganini? Tur ko'rsat. Tur. Ko'rsat. Tur bitta ko'rsat. Qalay? Bu nima bu? Bu zo'rlangan qurbaqa raqsi. Ha, zo'rlangan qurbaqa. Zo'rlangan hamsiyam bachasi raqsini ko'rsating bunga. To'xtang qani. Yana qanaqa raqslaring bor? Ko'rsat qani. Вообще zo'ri bor. Qalay? Bunisi nima? Bu homilador pashsha raqsi. Endi isnot bu. Endi chidolmayman hamsa. Endi Ha, hozir to'xtang qani hamsiya, patirdaman. Gap eshiting. Zo'r raqs lekin menga yoqibdi Zokirjon zo'r. Menga qarang oxirigacha chidagalik oxirini ko'ra. Keyingisini ko'rsating, keyingisini. Keyingisi nima? Keyingisiga вообще zo'ri bor dada. Qalay? Bu nima? Bu bokira baliq raqsi. Tavba qildim, tavba qildim hamsiya. Bachangiz qiliqli, qiliqsiz narsa.